Quyosh bunaqasi ketyapti. Uni atrofida hamma sayyoralar aylanyapti. Bu quyosh ketyapti. Limustaqarri laha. Unga qaror qilingan joyga qarab ketyapti. Quyosh to'xtayotgani yo'q. Butun fazoda kullun fi falaki yasbahun, hammasi falakda suzib yuribdi. Bir kun quyosh to'xtab orqaga qaytadi. Orqaga qaytgan paytda hamma nizom buziladi. Qiyomatning oxirgi alomati. Quyosh orqaga qaytishi boshlagan kuni Tavbalar eshigi bekiladi. Abu Zar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam quyosh botgan vaqtda Abu Zarga "U qayerga ketganini bilasanmi?" dedilar. "Men Alloh va uning rasuli biladi" dedim. U zot shunday dedilar: "Albatta u borib arshning tagida sajda qiladi va izn so'raydi. Unga izn beriladi. Keyin u sajda qilay deganda undan qabul qilinmaydi. Izn so'ray deganda unga izn berilmaydi. Unga kelgan yeringga qayt deyiladi. Shunda u mag'ribdan chiqadi. Mana shu u zot taoloning quyosh o'z qarorgohi tomon yuradir. Bu o'ta aziz, o'ta biluvchi zotning o'lchovidir" degan so'zidir. Yana boshqa Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadisda: "La taqumu sa'atu hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, fa idha tala'at fara'aha an-nasu amanu ajma'un, fa dhalika hina la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khayra." Quyosh mag'ribdan chiqmagunicha qiyomat qoyim bo'lmaydi. U mag'ribdan chiqqan vaqtda insonlar uni ko'radilar va barchalari iymon keltiradilar. U vaqtda esa oldin iymon keltirmagan yoki iymonida yaxshilik kasb etmagan bo'lsa, iymon naf bermas. Ha azizlar, quyoshning mag'ribdan chiqishi qiyomatning eng ulkan alomatlaridan. Quyosh g'arbdan chiqqach, tavba eshiklari yopiladi. Keyin kim iymon keltirsa ham uning iymoni qabul etilmaydi. Chunki bu iymon keltirish xuddi Fir'avnning iymon keltirishiga o'xshaydi. Abror Muxtor Ali mana shuni tushuntirishni istagan, lekin buni botil nazariya bilan tushuntirgan. Alloh taolo aytadi: "Va la talbisul haqqo bil batil va taktumul haqqo va antum ta'lamun." Ey sizlar, haqni botil bilan qorishtirmanglar va bilib turib haqni berkitmanglar. Men bu yerda Abror Muxtor Alini bilib turib haqni berkityapti deb o'ylamayman, lekin bilmasdan turib haqni botil bilan qorishtiryapti deb gumon qilaman. Endi videoga kelsak, Abror Muxtor Ali aytmoqdaki, uni atrofida hamma sayyoralar aylanyapti. Bu quyosh ketyapti. uning atrofida barcha sayyoralar aylanyapti. Mana bu e'tiqod botil bo'lgan bid'at e'tiqoddir. Bu e'tiqod geliosentrizm e'tiqodidir. Ushbu nazariyani mashhur qilgan odam kofir Kopernik hisoblanadi. Qur'on va sunnat umuman ushbu geliosentrik nazariyani inkor qiladi. Qur'on va sunnatga ko'ra yer markazda, quyosh, oy va yulduzlar esa uning ustida aylanib harakat qiladi. Buni barcha tarixda o'tgan islom olimlari ta'kidlashgan. Beruniy ham buni chizmalarida ko'rsatib chizib bergan. Diqqat qiling, markazda yer turibdi. Birinchi falakda esa oy turibdi. So'ngra Utarid, Merkuriy, so'ngra Zuhro, Venera, so'ngra quyosh. Qarang, quyosh 4-falakda joylashgan. Quyoshdan keyin Mirrix, Mars, so'ngra Mushtari, Yupiter, so'ngra Zuhal, Saturn joylashgan. Musulmonlarning, nafaqat musulmonlarning, balki barcha ahli kitoblarning e'tiqodi mana shunday bo'lgan. Yer markazda, quyosh esa uning ustida aylanib, insoniyatga xizmat qiladi. Ko'zlaringizga va hissiyotlaringizga ishonsangiz, sog'lom aql shuni tasdiqlaydi. Aristotelnichi? Jana Dark, Koperniknichi? Kopernik tanish familiya. U nima qilgan? Xudoyim. Axir yerni quyosh atrofida aylanishini u kashf qilgan-ku. Bundan ham xabaringiz yo'qmi? Lekin ko'zlarimga ishonsam, quyosh yer atrofida aylanadi. Ha, ko'zlarimizga ishonsak, quyosh yer atrofida aylanadi. Kopernikka qadar barcha bunga ishongan. Hozirgi kunda ham mashhur islom olimlaridan ba'zilari geliosentrik nazariyaga qattiq qarshi chiqadilar. Shulardan biri saudiyalik Shayx Favzon. Oyat karimada aytiladiki, shu oyatni tafsir qilib bersangiz, quyosh o'z qarorgohi sari kezar. Ana o'sha aziz va alim zotning taqdiridir. Quyosh yer atrofida aylanadimi?
Shak shubhasiz mana shu Qur'on dalolat qilgan narsa. Quyosh o'z qaroriga sari kezadi. Quyosh joyida turadi, yer aylanadi. Mana bu Qur'onda kelgan narsaga teskaridir. Va Ibrohim alayhissalom Namrudga dedi: "Albatta Alloh quyoshni mashriqdan chiqaradi. Bas sen uni mag'ribdan chiqarchi." Kofir bo'lsa lol qoldi. Odamlarimiz Qur'on dalillarini tark etyaptilar va dalillarni zamonaviy nazariyalardan olyaptilar. Va bular musulmonlardan bo'lmaydi. Musulmon Qur'onga ergashishi kerak. Alloh jalla va ala aytadiki: "Men ularni osmonlar va yerni yaratishda va o'zlarini yaratishda guvoh qilgan emasman va adashtiruvchilarni yordamchi qilib olgan emasman." Qur'on va sunnatning zohiriga qaralsa, yer harakatsiz va sobit. Barcha osmon jismlari esa tekis yer ustida insonlar uchun xizmatkorligi ko'riladi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: Anbiyolardan biri g'azotga chiqdi. Qavmiga biror ayolni nikohiga olib, uning yoniga kirmoqchi bo'lgan u hali yoniga kirmagan kishi, uylar qurib hali shiftini ko'tarmagan kishi, bir suruv qo'y yoki bo'g'oz tuyalar sotib olib, ularning tug'ishini kutib turgan kishi menga ergashmasin dedi. So'ngra g'azotga chiqdi. Shaharga asr namozi yoki shunga yaqin payt yaqinlashdi. Quyoshga: "Sen ham buyurilgansan, men ham buyurilganman. Allohim uni biz uchun ushlab tur" dedi. Nihoyat Alloh unga fath berdi. Ushbu hadisdagi payg'ambar Yusha ibn Nun bo'ladi. Muso alayhissalom Baytul Maqdisni egallash uchun yo'lga chiqqanlarida Allohning qadari bilan yo'lda vafot etadilar. Bani Isroilga rahbarlik qilish Yusha ibn Nunga o'tadi. Baytul Maqdisga yaqinlashganlarida jangga taraddud ko'radilar. O'sha kuni juma kuni edi. Quyosh botay deb qolgan edi. Yusha ibn Nun quyoshni ushlab turishni so'rab Allohga duo qiladilar. Chunki Bani Isroilning shariatida shanba kuni jang qilish halol bo'lmagan. Bani Isroil Baytul Maqdisga kirib, uni fath etgunga qadar Alloh quyoshni bottirmay ushlab turadi. Yana Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytganlarki, quyosh hech bir bashar uchun ushlab turilmagan, illo Yusha ibn Nunga Baytul Maqdisga yurishi uchun kechalari tutib turilgan. Bu hadisda biz uchun ikki foyda yotadi. Birinchi, hozirgi da'vo qilinadigan nazariyalarga ko'ra quyoshning botib chiqishi yerning o'z o'qi atrofida aylanishi natijasida sodir bo'ladi. Hadisda esa Yusha ibn Nun Allohga duo qilib quyoshni harakatdan to'xtatib turishni so'rayapti. Allohim yerni aylantirmay tur demayapti. Ikkinchidan, hozirgi qo'shtirnoq ichida da'vo qilinadigan ilm-fanga ko'ra esa yerning aylanmay turishi mumkin emas. Chunki yerni muntazam aylanib turishi yerdagi nizomni va gravitatsiyani ta'minlab beradi. Xullas, ushbu hadis geliosentrizm nazariyasini yetarlicha barbod qiladi. Geliosentrizmning xatari. Geliosentrizm so'zi qadimgi Yunon mifologiyalaridan muhim o'rin tutgan quyosh xudosi Geliosdan olib yasalgan. Afsonaga ko'ra Gelios har kuni osmon bo'ylab oltin aravada harakatlanib dunyoni yoritadi. Uning haykallariga e'tibor qarating. U doim boshidagi chambaragi va qo'lidagi mash'alasi bilan tasvirlanadi. Bu esa uning Avstriyada joylashgan haykali. Geliosning ko'rinishi sizga qaysi haykalni eslatmoqda? Gelios va ozodlik haykali bu ikkisi bir personaj. Buning kim ekanligini bilishimiz uchun bizga yana bir haykal kerak bo'ladi. Mana bu haykal. Ushbu haykal Belgiyaning Liej shahrida Saint Paul sabori ichida joylashgan. Nomi Fallen Angel. Qulagan farishta, Lutsifer, ya'ni iblis shaytondir. Uning oyog'i ostidagi tishlangan olmaga qarang. Ozodlik haykali va Lutsiferning yuz qiyofasini solishtiring. U ikkisining oyog'idagi kishanlarga e'tibor bering. Ozodlik haykali, Lutsifer va Gelios bularning bari bir personadir. Ozodlik haykali va Geliosning boshidagi chambarakka e'tibor qiling. Bular shunchaki tasodif bo'lishi mumkin emas. Lutsiferning ma'nosi yorug'lik tashib yuruvchi degani. Geliosentrizm bu shunchaki nazariya emas, balki ta'bir joiz bo'lsa buni din deb ham atash mumkin. Shayton yerni tahqirlash yo'lida uni past sanash uchun uzoq mehnat qildi. Yerni osmonga nisbatan zarra miqdorchalik qadrsiz qilib qo'ydi. Shayton ana u falsafachilarning miyalariga kirib, ularning aqllarini egallab oldi va ularni geliosentrik nazariyaga hamda boshqa kichik sayyoralar kabi yerni ham quyosh atrofida aylanishiga ishontirdi. U falsafachilar rahbarlari iblis oldida mavqeiga ega bo'lish uchun boshidanoq yolg'on so'zladilar.
Bugungi kunda shaytonga ruhini sotib unga xizmat qiluvchi dunyo hukumati Alloh yaratgan narsalarni o'zgartirishga qasam ichgan. Bu o'zgartirishlarning eng ashaddiysi insonlar zehnidagi Alloh yaratgan narsalarning tasavvurini o'zgartirish. Shayton odamlarda Allohni qo'yib o'ziga ibodat qildirish va o'zini ulug'latish uchun quyoshning kattaligi borasidagi tushunchani shakllantirdi. Chunki quyosh shayton yaratilgan olovni ifoda etadi. Shundan u shaytonning yerni tahqirlash va quyoshni ulug'lashga bo'lgan maqsadi fosh bo'ladi. Chunki yerdan uning ashaddiy dushmani bo'lgan odam yaratilgan. Quyosh esa o'zida shayton undan yaratilgan olovni aks ettiradi. Shayton yerni undagi insonlarga qo'shib o'ziga sajda qildirishni istaydi. Insonlar o'zlari sezmagan holatda shayton ramzini o'zida ifodalovchi quyoshni ulug'lab unga sig'inadilar. Shaytonga ruhlarini sotgan olimlarning aytishicha, yer 23.4 gradus egilgan holida quyosh atrofini tavof qiladi. Yerning bu egilgan holati quyoshga sajda qilish yoki ruku qilish ma'nosini o'z ichida ramziy aks ettiradi. Chunki sajda va rukuning asl ma'nosi egilish, ulug'lashdir. Bu haqida batafsil ma'lumotni ushbu video orqali ham bilishingiz mumkin. Quyosh atrofini 23.4 gradus egilgan holda aylanayotgan yer sharini 90 gradus ostiga kiriting. 66.6 raqami namoyon bo'ladi. 3 ning iblis raqami ekanligi Alloh tomonidan nozil qilingan samoviy kitoblarda aytib o'tilgan. Nafaqat aktyor va qo'shiqchilar, balki olimlar ham bu dunyoning arzimas matosi bo'lgan mashhurlik evaziga ruhlarini shaytonga sotadilar. NASA kompaniyasining tashkil qilinishida juda katta rol o'ynagan amerikalik raketa muhandisi va kimyogar Jek Personning qora sehr bilan shug'ullanganligi, satanist bo'lganligi hozirda hech kimga sir emas. Buni Wikipedia ma'lumotlari orqali ham bilib olishingiz mumkin. The father of the space age. That's what they call him. You know what he said? I'm not the father of the space age. That's the real father of the space age. Okay, now this guy who was at Cal Poly Tech, right? This guy, Jack Parsons, was openly a devil worshiper. He developed the fuel that enabled us to penetrate the stratosphere. Satellites could not have come about without this guy. In his diary that he himself wrote, he had a dream. This is 1948. He had a dream where he saw somebody that he calls Belial Dajjal. And he tells him, you are helping me. Okay, I'm not making this up. You think I'm making this up? Wallahi, I'm not making this up. You go look it up yourself. Okay, so where's all this stuff coming from? Seriously, where's it all coming from? Technology. If you study where all this technology comes from, okay, you know, read about the magic and the Enlightenment period. All these scientists were magicians. They were all into black magic. You read about Francis Bacon. I just read a biography of Francis Bacon called Knowledge is Power, Magic and the Creation of Modern Science. Francis Bacon was reading all these magical books. 2001: A Space Odyssey. What's his name? No, the guy that wrote it. Arthur C. Clarke. Arthur C. Clarke, great technologist. He actually has most of the patents that enabled the satellites, right? If you look at his interview with BBC in 1961, where he predicts the internet, he predicts the cell phones, he predicts texting. He said that by the year 2000, people are going to have handheld devices that enable them to talk to anybody anywhere, right? Arthur C. Clarke said, and he has 3 laws of technology. One of his laws is no technology reaches a level of complexity except it becomes indistinguishable from magic. So, you know, I don't know. I'm not a big fan. I'm not a Luddite, right? I'm using a microphone right now. I'm not a Luddite. But this whole worshipful attitude towards technology to me is really stupid. Endi quyoshni o'z qarorgohi sari kezishi va uning g'arbdan chiqishiga to'xtalsak. Vash-shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizil alim. Quyosh o'z qarorgohi sari kezar, bu aziz va alim bo'lgan zotning taqdiridir.
Yosin surasi 38-oyat. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xabar qilganlarki, quyoshning qarorgohi arshning ostidadir. Biz bir narsani bilib olishimiz kerakki, quyosh holatiga ko'ra ikkiga bo'linadi. Vallohu alam. Nisbiy quyosh va haqiqiy quyosh. Bizga doim ko'rinadigan quyosh bu nisbiy quyoshdir. Haqiqiy quyosh esa gumbazning ortida. Ushbu video buni sizga yana ham oydinroq tushuntiradi. Biz gumbaz ostida yashab quyoshning faqat mana bu aksini ko'ra olamiz. Haqiqiy quyosh esa gumbazning ortida. Haqiqiy quyoshning esa botar yeri bor. Bu haqida esa boshqa safar batafsilroq to'xtalamiz inshaalloh. Hadis sharifga ko'ra quyosh borib arsh ostida sajda qiladi va Allohdan qaytib chiqishi uchun izn so'raydi. Unga esa izn beriladi. Bu holat davom etaveradi. Bir kuni unga izn berilmaydi va kelgan joyingga qayt deyiladi. Ana o'shanda quyosh g'arbdan chiqadi. Bu jarayonni hozirgi kosmos nazariyalari bilan taqqoslab tushuntirishning iloji yo'q. Hozirgi nazariyalarga ko'ra quyoshning to'xtab ortga qaytishi imkonsiz. Ikkinchidan, quyoshning g'arbdan chiqishi yerning teskari aylanishi bilan sodir bo'lishi mumkin. Agar yer teskari aylanadigan bo'lsa, nafaqat quyosh, balki oy ham g'arbdan chiqadi, yulduzlar ham, boshqa sayyoralar ham. Lekin hadislarda esa faqat quyosh aytilgan. Bu hozirgi nazariyalar botilligini ko'rsatadi. Tekst yer modelida esa bu ancha tushunarli bo'ladi. Yer sobit turadi, quyosh esa uning ustida tinmay sharqdan g'arbga yo'nalishida soat strelkasi bo'ylab harakatlanadi. Bu to Alloh qadar qilgan kunga qadar sodir bo'ladi. So'ngra Allohning izni bilan u ortga harakatlana boshlaydi. Ana o'sha kuni tavba eshiklari yopiladi, so'ngra qiyomat bo'ladi. O'zingizni qiziqtirgan mavzu, savollaringizni izohlarda qoldiring. Bu menga keyingi mavzularni tanlashda ko'mak bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.